assalomu alaykum kanalimiz a'zolari hurmatli abituriyentlar mana biz youtube kanalimizda anchadan beri video joylayolmay qoldik va bugundan yangi videolarimiz joylashni boshlaymiz endi o'tgan galgi videolarimizda ham usmonov kitobini yechimlarini ko'rib borayotgan edik endi biroz o'zgartirish kiritamiz ya'ni usmonov kitobidan hali abituriyentlarimiz yoki talabalarimiz uchun qiziqarli bo'lgan misollarni ishlab borishga harakat qilamiz albatta qo'limizdan kelgancha endi bugun ko'riladigan misollarimiz usmonov kitobidan ikkinchi mavzu to'g'ri chiziqli tekis harakat mavzusidan bo'ladi ho'p birinchi ko'radigan masalamiz ikkinchi mavzudan o'n beshinchi masala ya'ni to'qqiz kilometr taqsim soat tezlik bilan ketayotgan velosipedchini yonidan qirq besh kilometr taqsim soat tezlik bilan qarshi işte yo'nalishda kelayotgan besh yuz qirq metr uzunlikdagi avtokolonna qancha vaqtda o'tadi deyapti berilgan kattaliklarni yozib oldik ya'ni velosipedchining tezligi to'qqiz kilometr taqsim soat avtokolonnaning tezligi qirq besh kilometr taqsim soat va avtokolonnaning uzunligi besh yuz qirq metr velosipedchining uzunligi ya'ni velosipedning uzunligi ko'rilayotgan masofaga nisbatan moddiy nuqta hisoblanadi shu sababli uni yozmadik demak jarayonda tasavvur qilgan narsamizni albatta tizib olishga harakat qilamiz mana shu desak v avtokalonna tezlik bilan uzunligi l va buning qarshisidan ketayotgan velosipedchi qancha vaqtda bir birini yonidan o'tadi deyapti t barobar l umumiy taqsim v nisbiy bo'ladi bunday masalalarni ishlashda bir biriga qarab harakatlanayotganligi sababli nisbiy tezliklarimiz qo'shiladi ya'ni v velosipedchi plyus v avtokalonna yuqorida uzunlik faqatgina avtokalonaning uzunligi olinadi barobar besh yuz qirq metr taqsim to'qqizga qirq beshni qo'shsak ellik to'rt endi buni metr taqsim sekundga o'tkazishimiz kerak shu sabab uch butun o'ndan oltiga bo'lamiz va ellik to'rt bilan besh yuz qirq qisqaradi yuqorida o'n bo'ladi uch butun o'ndan oltini o'nga ko'paytirsak o'ttiz olti sekund ya'ni javobimiz sekundda chiqdi bu bizda b variant endi navbatdagi masala o'n oltinchi masalaga qaraymiz piyodaning tezligi to'rt kilometr taqsim soat undan besh minut keyin yo'lga chiqqan velosipedchi piyodani besh minutda quvib yetishi uchun qanday tezlik bilan harakatlanish kerak deyapti endi vaqt ketmasligi uchun berilgan kattaliklarni yozib chizmani chizib oldik piyodani tezligi to'rt kilometr taqsim soat undan besh minut yo'lga keyin chiqqan velosipedchining tezligi qancha bo'lsa piyodani bu besh minutda quvib yetadi deyapti demak delta t vaqt piyodani oldin chiqqan vaqti shu delta t vaqtda piyoda delta s masofani bosib o'tadi va velosipedchi t vaqtda qandaydir masofaga kelganda piyodani quvib o'tish kerak piyoda shu t vaqtda qandaydir ya'ni s masofani bosib o'tadi piyodani delta s plyusdan mana shu qismdagi s masofasini yig'indisi velosipedchining umumiy mana shu t vaqtda harakatlangan s velosipedchi masofasiga teng bo'ladi ho'p yo'llarni tenglash orqali biz velosipedchining tezligini topishimiz mumkin ya'ni s velosipedchining tezligi yo'li v velosipedchi ko'paytirilgan t quvib o'tish endi s piyodani bosib o'tgan umumiy yo'li delta s plyusdan s ga teng ho'p berilgan kattaliklarni o'rniga qo'yamiz v velosipedchi ko'paytirilgan t b o'tish tenglik delta simizni o'rniga delta t ko'paytirilgan v piyoda plyusdan t ko'paytirilgan v piyoda endi berilgan kattaliklarni o'rniga qo'ysak v velosipedchi ko'paytirilgan besh endi minutni sekundga yoki soatga o'tkazishimiz shart emas chunki tenglikni har ikkala tomonida ham minut qatnashyapti birliklar qisqarib ketadi endi delta t ni o'rniga yana besh ko'paytirilgan piyodaning tezligi 4 plyusdan 5 ko'paytirilgan yana 4. 4 5, 5 kara tór, 20, 5 to'rt 4 20. 20 ga 20 ni qo'ssak 40. v velosipedchi ko'paytirilgan 5 tenglik 40 ga. va velosipedchining tezligini topish uchun 40 ni 5 ga bo'lamiz 8 kilometr taqsim soat bizda bu b variantda turibdi